Aziz okuyucular, bugün de dersimizde tayyor bolsangiz, özbek tili dersimizni başlaymız. Dersimiz mavzusu qoşma fe'llar. Dersligimizdagi 111-chi ders. Bugungi dersimizda mustaqil holda matn mavzusini va o'qituvchi yordamida asosiy g'oyasini aniqlashni, o'qituvchi yordamida chizma, grafik, jadval, fotosuratlardan foydalanib matn tuzishni o'rganamiz. Takrorlash bilim onasi. Aziz o'quvchi, so'zlarni o'qib chiqing. Qaysi so'zlar fe'l so'z turkumiga oid? Barakalla o'quvchi. O'qidi, yozdi, sakradi so'zlari fe'l so'z turkumiga oid bo'lgan so'zlar. Bu so'zlar qanday so'roqqa javob bo'ladi? Afarin. Fe'l so'z turkumidagi so'zlar nima qildi, nima qiladi, nima qilmoqchi so'roqlaridan biriga javob bo'ladi. Endi darsligimizdagi 87-betdagi 1-chi mashqqa diqqatimizni qaratamiz. O'qing. Ajratib ko'rsatilgan fe'llarning necha so'zdan tuzilganini ayting. Marat tez va to'g'ri o'qiy oladi. Siz ham yaxshi o'qishni o'rganib oling. Rahim bu kitobni o'qib chiqdi. Endi siz tez o'qib chiqa qoling. Bu xatni siz o'qib bera qoling. O'quvchilar, ajratib ko'rsatilgan fe'llarning necha so'zdan tuzilganini ayting-chi. To'g'ri aytdingiz, 2 yoki 3 so'zdan iborat. O'qiy oladi, o'rganib oling, o'qib chiqdi, o'qib chiqa qoling, o'qib bera qoling. Yodda tuting. 2 va undan ortiq so'zdan tuzilgan fe'llar qo'shma fe'llar deyiladi. Qo'shma fe'llar alohida yoziladi. O'qidi, o'qib chiqdi. Yozdi, yoza boshladi. Aytdi, ayta oladi. Yurdi, yurib ketdi. O'qidi, yozdi, aytdi, yurdi. Bir so'zdan tuzilganligi uchun bu fe'llar sodda fe'llardir. O'qib chiqdi, yoza boshladi, ayta oladi, yurib ketdi. İki sözden tuzilganligi uchun bu qo'shma fe'llardir. O'quvchilar, qo'shma fe'llar har doim alohida yoziladi. Buni yoddan chiqarmang. Darsligimizdagi 2-chi mashqqa e'tibor qaratamiz. O'ng tomondagi fe'llarga b, ib, chap tomondagi fe'llarga y yoki a qo'shimchalaridan mosini qo'shib fe'llar yasang va namunadagidek yozing. O'qib oldi. O'ylab oldi. Yozib oldi. Chizib oldi. Ikkinchi topshirig'imizni esa o'zimiz bajaramiz. Shu qo'shma fe'llarni qatnashtirib, 4ta gap tuzib, daftaringizga yozib, o'qituvchingizga yuborib qo'yishni esingizdan chiqarmang. Qani o'quvchilar, chiroyli qilib daftarimizga yozib, o'qituvchiga yuboramiz. Endi o'quvchilar berilgan rasmlarga qarab gaplar tuzamiz. Tuzgan gaplarimizda qo'shma fe'llar ishtirok etgan bo'lsin. Masalan, gapirib berdi, yugurib ketdi, o'qib bo'ldi, kulib yubordi, xursand bo'ldi, uchib keldi. Ushbu qo'shma fe'llar ishtirokida gaplar tuzing va daftaringizga yozing.
daftaringizni o'qituvchingizga yuborib qo'yishni esdan chiqarmang. Baholar bahsi. Sherni ifodali o'qing. Qo'shma fe'llarni aniqlab ayting. Yulduz 5 olgan edi. Yashnab ketdi daftari. Kukulab yasha dedi. Akasining kaptari. Navroz 2 olgandi. Xafa bo'ldi daftari. Hatto don solgan edi. Qaramadi kaptari. Aziz o'quvchi, qo'shma fe'llarni aniqlab ayting. Biz har doim a'lo baholarga o'qishimizni esingizdan chiqarmang. Tez aytishni tez-tez ayt. Sotib oldi, bosib oldi, qovun sotib oldi. Qani bolajon? Siz tez-tez aytib ko'ringchi. Aziz o'quvchi, bosib oldi nima ekanini bilsak kerak. To'g'ri aytasiz, bosib oldi qovun navlaridan biri. Endi bolalar, uyga vazifa darsligimizdagi 88-betdagi 5-mashq. Rasmga qarang. Hayvonlar hayotida suvning o'rni haqida do'stlaringiz bilan suhbatlashing. Aziz o'quvchi, bugungi darsimiz sizga yoqdimi? Darsimiz haqida fikrlaringiz bo'lsa, ustozimga xat uslubidan foydalanib, o'qituvchingizga fikr yuboring. Aziz o'quvchi, har doim uyda qoling. Keyingi darslargacha xayr, sog' omon bo'ling.